Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Sizlarni yangidan yangi video roliklarimizda ko'rib turganimizdan g'oyat xursandmiz. Bugungi video roliklarimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani Kannaychi mahallasidan bo'ladi. 2024 yil 9-may xotira va qadrlash kuni. Hammanglarni mana shunaqa chorvamizga, umrimizga, xonadonimizga baraka tilagan holda biz shu mashhur legendar bo'lib turgan payt, hozirgi paytda Lutfullo akamlarni xonadonidamiz. 31-31 fermadamiz. Bu yerda hamma biladi. Xudo xolasa tashkilotlardan ham kelgan. Shvetlarga qiziqadigan shvetlarga, Yazyovonli, Farg'ona, Quvali, Namanganli, Qo'qonli akalar, opalar, singillar sevadigan olalar makoniga ham kelganmiz. Xudo xolasa bugun orzonidan orzoni. Xudo xolasa hech kim norizo bo'lib ketmaydi bu yerda. Xudo xolasa Lutfullo akam ipidan ignasigacha like ko'proq bosasiz, do'stlarga ulashmay. Chunki bu mollarda olmasanglar boru, olmasanglar tushinglarga kiradi. To'g'risini aytsam, olsanglar uyinglarga kiradi. Hech kim norizo bo'lib ketmaydi. Assalomu alaykum Lutfullo aka. Vaalaykum assalom. Tuzimisiz? Sog'lar yaxshimi? Ishlaringiz. Jilla bir hafta tanaffus bo'ldi. Tanaffus bo'ldi. Nimaga tanaffus bo'lib qoldi aka? Ko'plab bo'lmadi. Olib kelganlar olib ketib qolishi bo'ldi, olib kelgan. Klientsiz. Sog'inib qolishgandi, mana qurchoqlardan olib keldik mana. Moskvadagi, Tojikistondagi barcha obunachilarimizga hammasiga salom. Tojikistonli akalar, sizlar hurmatda, sizlar qaranglarda, har safar so'raysizlar, o'zi Tojikiston deb esimga solib ketdi. Tojikistonlar qani o'tkazib berarsiz, akalar. Biz ham sizlarga o'xshagan oddiy insonlarmiz. Biz unaqa tanishimiz, bilishimiz yo'q. Kelinglar, ko'ringlar, mehmon qilamiz qo'limizdan kelgancha. Yoqqan molni sizlarga ash bozordan ham arzon qilib beramiz. Beramiz, Xudo xolasa biz O'zbekiston chegarasigacha olib borib beramiz. Yaqinda endi tanish bilish qilib olib o'tarsak, olib o'tib beramiz. Qo'limizdan kelgancha imkon qilamiz. Qani ketdik birgalashib ko'ramiz. Bugun bayramiga aksiya qilib bomba qilamiz. Yo'q, bu mollar haqiqatdan olsa uyiga, olmasa tushiga kiradiganda aka. Kuragi yo'q mana bunisini. Oh, telefon nomerlarimizni boshida aytib o'tib ketaylik. 88lik 338 31 31 31 firma nomi ham 31 31 Telegram, WhatsApplar bor. Dastlabki asa kelishilgan holatda. Hech kim norizo bo'lib ketmaydi. Hamma yo'q. Vodiyga ham, Toshkent hamma joyiga. Xudo xolasa. Naqdi ham bomba qilasizmi? Bugun bayramga bomba qilamiz. Bugun bayram aka. Bugun mol oladigan kun ekanda. Yengil qilib beramiz. Xudo xolasa. Ketdik. Mana chiroqlardan olib kelgan qani buni. Tutaylarni ko'rsating men. Oq tutaylardan, tikyon tuyoqlardan aka. Hech kim norizo bo'lib ketmaydigan joydan. Havaske baqada qondam olardi buni. Tillaga o'xshab yaltillab yotibdi aka. Kelajagi oldinda. Butun umri hayoti deng. Bularni oq tutaylardan. Oq tutaylardan. Oq tumshiqlardan, oq qulaqlardan, baqbaqlari tumshig'ini oldigacha bor. Birinchi metr solamizmi? Metr solamiz, mana metr. Metrimiz mana shu yerda. Metr solamiz. Qarab turinglar. Bismillahir rahmonir rahim. Mana ko'rib olinglar. 1-21 20 ga olishaversin. 20 oldi. Ha, 25 chiqyapti. Mana prosta orqasini o'lchamay qo'yaveringlar dedi. 21 chiqdi, 20 ga olaveringlar. O'zingizlar ko'rib turasizlar, mollar go'zal. Go'zalmi? Yilni sotib oldi o'sha, qarang. Mana qarang, orqasini oling. Lekin bashmaldog'imda keladigan degan ham chimchalar. Endi birinchisiga shunchalik hali. Shunchalik, Xudo xolasa. Oy ham endi 8 oyga endi o'tdi. Hali yana 1 oy bor. 1 oy bor. 1 oygacha Sola. Sola, tishini ko'rsataylik. Shaqlari ham yaqqa qaragan, bu yaqqa qaragan emas ekan-da, joyida ekan-da. Boshlari, chiroyligi. O'ta yuvosh ekan-a. Vaqtchi zo'rmon ekan. Uy, ikkurak ekan. Ikkurak ekan bu qani. O'ttanaqa. Endi chiqibdi-da, ikkurak. Mursal to'liq chiqmadi. Ha-ha. Ikkinchisi. Haqiqatdan bular butun umri kelajagi oldinda ekan-u, aka. Bor ekan-u. Yetalaymiz bularni, ha? Yurganda, turganda ko'rsin. Ha. Xudo xolasa. Lutfullo akamni tanimagan inson qolmayapti. Xudo xolasa arzon sotyapti-da, chunki ulgmayapti. Kecha uzoq o'zi 2 kunda bir, 3 kunda bir chiqaryapti turdik. Hech ulgmaganligi uchun mana sizlarga qo'ldan kelganicha o'zi nuqul shvetlarda olib kelasiz akamiz ham. Mana bir ikkita talablarga bo'lgan iltimoslarga ko'ra ikkita zo'rlarini ham olib kelgan Xudo xolasa. Naqdi bugun aytishdi bomba qilaman dedi-yu. Mana qo'yib yuboriliq, qani. Arg'amchi tepaga. O'yinchoq tanlang. Qani. Haligi Lutfullo aka kennoyimizlar bo'ladi, suzadigan moldan, tepadigan moldan to'ygan. To'ygan, mana. Ana. Asha kennoyimlarga bemalol tavsiya qilaveramiz ekanda.
Xudo xolasa. Maza qiladi. Buni qarab turinglar. Paxotkalarni ham ko'ring, yurishini. Yurish-turishlarini ko'ringlar. Yetana boqib yursa maza qiladi. Maza qiladi. Aslida o'zi bularning kayfi boshqa shvedlarda aka. Men buni ko'pchilik aytadi, Elyor aka deydi. Bu mollarni menchi deydi, puliga emas deydi, hali yeyishiga qarab tomosha qilib kayf qilaman deydi-da. Aslida do'sti. Yuvoshligi yuvosh. O'ta yuvosh. Ko'rdik. Aka, gapingizdan, gapingiz esidan chiqib qolmagan bo'lsa, narxni ayting. Maza qilsin bu narsalar bugun. Buni bayramga. Bayram bayramdek bo'lsin. To'y to'ydek bo'lsa, echki qo'ydek bo'lsin degandek. Buni 10 ta demaymiz. Ha, demang. 13 yarim ham demaymiz. Demang. 13 million hammasi kam. Vo! So'raveradi. 13 million? Ha. Qaytish yo'q. Qaytish yo'q. Va'da va'da. Va'da bayramga. Unaqada har kuni bayram bo'lsin. Yo'q. Yo'q, har kuni bayram bo'lsa, har kuni arzon beradi. Ana, har kuni bayram bo'lsin, arzon aytdi, bayram dedi. Ey, xudo xolasa, inningam yana 1-2 kundan keyin yana bitta bayram bo'lsin. Qani, Lupullo aka, mana shu bayramda olamiz. Nuqul bayramda bayramli bo'lsin deymiz. Mashinani qochmaganlarni o'zimiz 12 milliondan sotdik. Bu mana 1 oyda xudo xolasa tug'adi. 15 kundan chiqsin. Qochmaganini 12 milliondan Toshkentga o'zlari olib kelinini jo'natib yubordik. Xudo xolasa. Tayyor qochgan. Tayyor. Bitta molga 2 to'play xudo xolasa 1 oydagi. Joninglar sog' bo'lsin. 13 million. Telefon nomerlarimiz 88-338-31-31 ga aloqa qiling. Endi ikkinchisiga kelyapti, aka. Bunisini qarang. Bunisiga endi nima deysiz? Ha, bunisiga endi. Qo'y, sinajib pis berishni qarang. Endi aytmoqchiman. Oho, maza qila. Bunisi ham bolasi katta. Yo'q, katta bo'lsa novosi bo'ladi, xudo xolasa. Bu ham endi balki 7 oydan o'tgandir, 8 oy demaymiz endi. Aha. 7 oyga beraveraylik. 15 kun burun tug'sa xursand bo'ladi. Xursand bo'lib qoladi, yana so'raydi sizlardan. Bo'yin ushlab beraymi? Bo'yin o'lchi. Men 1.27 kamagan. 1.19 ekanda. Oldi tarafi, oldi tarafi 1.19. Bu yog'i 23.24. 23.24. Endi qarab turinglar-da. 19 yo'linglar oldi tarafidan. Biz sizlarga endi hali moli bor odam bor, moli yo'q odam bor. Shunga bir orqasini o'lchab qo'yapmiz, taqqoslab qo'yapmiz. Aka ko'rayapsizchi? Buni mana ochamiz-da. Uy, aka bo'zak ekan buni. Bo'zak yani. Uy, bo'zak ekan-e. Qarang, 7 oyga berasizmi? 7 oyga olursin, 7 oydan o'tganlik. 7 oyga olursin, 7 oydan o'tgan. Hali bo'zak metr solidi 19 chiqdi. O'sadi hali. Yana o'sadi akalar, kuratishini chiqarmagan, buzmagan. Hali bo'zak oddiygina, mo qarang. Chandillarni ham bir olib bering endi. Orqa taraflardan. Sog'yan. Lekin o'zi ham mana shu oq tutaylar, sutni ham ko'p beradi, chandirni ham zo'r solardi, bilasizmi? O'ta dahshatli bo'ladi. Xudo xolsa. 2 oydan keyin hali oldinda bu keyingi tutqanda ko'rsin buni. 2 oydan keyin ham boshqacha bo'lib ketadi aka. 2 oydan keyin 2 oy. Bu yetalab beraymi? Ha, yetalang ko'raylik. Maza qilasiz. Yetalab beramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Maza qilar ekanda xudo xolasa. Lekin mana shu yetamchi o'ta dahshatda. O'zi Lupullo aka ham chertib, yuragi jirak soladi. Qo'liga mol kirsa, olib kelavermaydi. Shuning uchun bularda ko'ryapsizlar. Tanlab olib kelgan, keyin obunachilarimiz so'raganlar olib ketib qolgan. Mana sizlarga ilini 5 ta olib kelibdi. Ha, ha. Mana. Buni ham shu kiki bo'ladi. Ha, mana shu kiki bo'ladi. Novosni yaxshi ko'radi ekan, lekin. Bu qadi, bu ham. Novos ham zo'r o'zi. Bu ham stol qo'yib olsa bo'ladi, xudo xolasa. Kinnoylar, ana. Kinnoylar sizlarga pochchamlarga aytaveringlar, bitta bayramga bitta sovg'a qiling, ko'ylak sovg'a qilmasangiz ham bitta mol sovg'a qiling deyaverasizlar ekanda. Dadasi ko'yladi, keyingi oyligimga olaman deyaverasizlar. Xudo xolasa, mana sigir olinglar. Hali 2 ta xotin olguncha 2 ta sigir olsang bo'lmaydimi deyapti-yu bular. Har kun janjal qilguncha har kun qaymoq yesangchi deydi. Mana shular olinglar, har kuni qaymoq yeysizlar, xudo xolasa. Ana bo'lmasa. Bu mollarni qarang, turishini bir-biridan go'zal. Qani endi mashinalar puli bor odam olib o'zi ham tug'dirib qo'ysa pulinglarga pul qo'shiladi-da, chunki bo'g'oz oladiganlar, tug'dirib sotadiganlar sigir mana qa kechkiroqlarini oladi. Bizni oyim odam dehqonmi, mol pulsini foyda qilsin. Foyda qilsin. Xursand bo'ladi. Xursand yana oladi-da. Yana oladi, to'g'ri. Yana oladi. Aka, sizda gap qoldi. Ashu gap bayramda endi mana shu videoni tugaguncha oraga qo'shib ketamiz. Siz bayramligini esdan chiqarmasangiz bo'ldi. Bo'ldi, bayramga aksiya dedik-ku. Aytinglar. Bunimi? Ha. Buni bundan ham arzon, 12 yarim ana. Seriyozmi? O'zi bir xil u, bo'p, 500 ming arzon. 12 yarim. Qancha yo'q? Qo'ygan odamga mana
Orjon. Ana, 12 yarim o'ndish. Yana ham arzon qilib beradi jupini olsanglar, xudo xolisa. O'sadi. O'sadi, bu to'xtashda qolmaydi, ko'rib turasiz. Mol 3 ta tuqquncha et olaveradi, o'saveradi. O'zingizlar bilasizlar buni, chunki hali butun umri kelajagi oldinda deb aytib turibmiz. Endi qaranglar-da, endi 3-siga kelyapmiz. Güzel, güzel, güzellerge bokka kirip oldu. Adaş bama sebebi şey oldu. Bunu sen harfi. Bunu sen yavaş mı? Ha, bunu sen harfi şey yavaş. Yap. Demek ki şimit bile sement aldı. Çatış kendimi de. Gibrit de. Gibrit. Oku bordu mu? Öte uzun narsi gene, gazlı narsi gene. Yani. Öte uzun narsi. Yavaş değil mi? Yavaş değil mi? Hani? Arkalardan hem de. Mungari. Mungari. Maşallah, göstereyim ben sen. Bu ne acaba? Sibir'e yaptı ya. Bu ya. Tuqqanmi, tug'maganmi, egasi tug'magan dedib, o'g'il kech qochganmi, to'rt kunlay ekan. Shuni ko'rib o'tdim. Ha. To'g'ri, birargi mollar kech qochadi. Birargisi erta qochadi. Mana erta qochgan. Kuray tishi yo'q-u. Bu to'rtta tishi bor ekan. Shuni ko'rsatib bering. Adashib, adashgan. Mana. Ha, bo'ldi, to'rt kuray. To'rt kuray. To'rt kuray. Endi bo'ya buni. Ha, bo'yini o'lchamadik ekan. Xudo xolasa. Bularni ham narxlarni bomba qilib aytasiz, xudo xolasa. Bugün nahlarda lüpülü hakem yondırıp potlatıp da şey yaptı yu. Bayram bayram diye böyle yaptı. Hake 29. 30 ilçek hem hake. 1 santimetre. Arkasını ölçemeyimiz. Aldı tarafı da ölçeldi. 29. 30 yalıyla halasıyla halasıyla 29 yalıyla. Bu oldu. Hake bu ne çayge birer senin? Hake yuvaş değil. 7 ayge birer. 7 ayge birer. 7 ayge. Bola kattı. Ben kazandım. Yuvaşlığı ye gap yok. Ay yuvaşlığı ye bir çişe haber olman. Joyda. Yok oktaylardan. Yeterliyle yendi bunu yani körüsü. Yürüştürüşlerini. Yuvaşlığılarını. Bu da halası. Nahlar bombaydı yaptı ha. Bugün. Bayram bayram diye bu. Bayram bayram diye bu. Hakikaten gap işte oru. Bunu bakarım. Bunu ya koyu var oraya. Koyu var oraya değil. Koyuyken halatı da hem. Sağım kürsat veriyor hemen değil. Haa. Bunu karayın. Bunu şimdi tınavı üstü koyuyorum. Bayrak durup bitti çoğudu. Yani. Yok. Ayıpını ayıp. Ayıpını ayıp. Tınavı üstü koyuyorum. Ayıpını ayıp. Sağ sağ. Bunlar şey bitti çoğudu demez. Yeni çiçe yetelep tursa öz çüşüp yeterdi. Çüşüp yeterdi bunu. Bitti çoğudu turup öz çüşüp yeterdi. Turup yeterdi. Kegen bitti çoğudu turuyorum. Bu mal kegen bazı rahat içe de turuyorum. O da hış bulu boğmaya. Hış bulu bulsa bu maldı. Hiç kanakı ösmeydi. Bitta joyda turib qoladi. G'ishbolar naqa g'ishbol bo'lmagan bo'ladi. Oddiy sharoiti hammani har xil. Shuning uchun endi sharoit zo'r bo'lmaganda bizikiga o'xshab, sizikiga o'xshab. Endi hamma har xil. Hamma ham xudo mashinangiz novosti qoladi. Xudo xolasa novosti qoladi. Kesti emasi. Novosti qoladi. Bloki hamma yo'g'ini aytdik, uzunligini aytdik. Bitti sizde kalıyordu ki aşı bayram bayram diye bulsun bir gün. Oye adam mazak sen siz dua oksan ki. Buyurun muyum? Ki kogeller hem ki lüplü kaçan bayram da çıksa şimdi olamam deyip durmasın. Bu ona 2 milyon aynı. Aynı. Borgan sahibi lesnisadan düşük et yapsın. Ona 2 milyon. Şot vurdu. Tırt tırt. Tekrar da paskaya harap düşüyor. Paskaya harap düşüyor yapsın. Ona 2 milyon kem ulardı. Kem ulardı. Sen 8'lik. 338, 31, 31 ge alakaya çıkarası. Numara ya zaten yüzler ya mallar ya muhakkak bunlar zengin göç hepsi bir ekip. Peki maşın her şeyim zor ekendi. Gaz diye ekendi. Uzun. Uzun da. Aşıda bu da halası. Belki bir birer kop kebay verir mi yaptı bu dekonda mı alır? Çiğse dekonda mı? Ha. Bocalı da alır. Bu zıvaç kesi azdı. Köşe kaytarıp durup da bunu kare mallar. Asalli yine. Şimdi olalardı. Atkarım değil, nemen geldi, Farhanali, Yazyamalli, Kuvali. Akeler seviyedi yollarda. Kanka kavuşan için. Aşı da züveç kesi ağzı da. Yuvaşlı gibi yuvaş mı şüvetler için yuvaşan? Vay vay vay. Bunu. Mehri şüphe gelmiyor. Bak bakıp karın. Moğol var ya. Moğol karın. Olayım. Öte dağışa düşüyordu maşım oğlan. Moğol karın. Şüdeyim yuvaş. Oho. Maşım görüyor. Moğol karın. Hoppa. Ucu gelin kuzgaya. Hı hı. Tötte joyda. Hudu hollası. Bunu bolası var şikattı. Yok ya? 8 oyu varıp koyuyor. 8 oyu varıp koyuyor. Bunu 7 oyu kısabla balı varsa 20-15 gün burun kısa. Köpçü vermezdin maşını. Olursun 7 oyu olursun. İlgi asla 8 oyu diyeceğim. Bana böyle rostanın pastadı. Maladis, bir ay cici alır o kadar. Maladis, yap yok. Adamlar bir iki ay koşup koyardı özü. Asıl. Yok yok, bizge. Yerden o kısa kursan bulsa. Aha.
Biz ham xursandmiz. Biz ham xursandmiz. Buni bo'yin ishlatib beryapmiz. Bismillahir rahmanir rahim. Buni bo'ylari 1.25 ekan. 1.25 endi orqasini o'lchamiz. O'lchamaymiz. 30 ekan. Ha, ba 5 santimetr baland bo'ladi. 1.25. Buni kurakchi bormi yo'qmi? Yo'q, uni ham ochamiz. Men ko'rganim yo'q. Buni tug'maganlik. Kurakchi bo'lsa 2 ta bo'ladi taqiya bo'lsa. 4 ta ekan. 4 ta ekan, kechroq ochgan ekan. Bo'ldi. To'tta ekan, hali tug'magan birinchisiga. Yuvoshligi yuvosh. 10 cham tanlaymiz. 7 oyga beradi, 8 oylikda. 1 oy buni tug'sa xursand bo'ladi. Xursand bo'ladi. Bo'ldi, yeching aka. Mol o'ta dahshat o'mani chiroyli. Yuvoshligi ham, baqbaqlari ham haqiqiy borgan ekan da aka. Bundan novos tug'sa ham, xunajin tug'sa ham boru, o'ta dahshat ular. Men bekarga aytmadim boshida. Aka, bu mollarni olsanglar qaysi birini uyinglarga kiradi, olmasanglar tushinglarga kiradi. Qo'rqitadi o'mani. Afsus qilib yotaverasizlar. Oma nihoyatda beg'am mol ekan. Yeydi ekan, yotadi ekan shu. Yo'q-e? Ha. Unaqada biz mana shunaqa mollarchi suti ham ko'p beradi-da, hali qimir-qimir qilavergan, suti ham oz beradi. Yeydi, yotadigan insonni nasleniyasi ham zo'r bo'ladi, deymi? Mo'g'ali, beg'am. Nima qilyapsan? Nima bo'lyapti? Havo xavotir ham olgan yo'q. Yuvoshligi shunchalik bo'lyapti. Ana, bundan oshig'i bo'lmaydi. Bundan oshig'i bo'lmaydi. Mana. Tarbiyalar mehr berib menga o'xshabdi. Maza qiling. Buloka, narx aytini endi aka. Endi bunga 10 ishlasam qimmat olib ketadi. 12 yarim. Haqiqiy. 12 yarim. 12 yarim. Bayram bayram deb bo'ldi. Bayram bayram. Bayram bayram deb bo'ldi, xudo xolasa. Endi navbat mana unga kelyapmiz. Bunisini kuni qolgan. Yo'q-e? Ha, buni kuni qo'yganmi? Kuni qo'yganmi? Mana endi shular. Qizarib qopti. Ha, obji sog' bo'ldi endi. Buni 2 hafta, 1 haftalik qo'yganmi? Kuni qo'yganlardan, mana des. Zo'r ekan-da. Yuvosh. Ha, o'tiring. O'zi asli xunajinlar dicha pitirlaydi. Ular ham qaytdan topib kelgan bunaqa yuvoshlarni bilmayman. Ha, mana qara, mana endi ko'rindimi? Aha. Ana, 4 ta joyda tutaylik. 4 ta joyda. Metr solamiz. Ha, metr dab kelib olsin. O'lchab beramiz endi. Metr dab kelib oling. Bismillahir rahmanir rahim. 1.21. 20 ga olsin. Ha, bo'pti. 21 20 ga olaveringlar. 21 20 ga olinglar. Buchi bu, aka kurakchi bormi yo'qmi? Ochamiz, ho? Ochamiz. Kuni qolgan mashina tutaylari ham zo'r ekan aka, ha? Katta-katta ekan, oralari ham keng ekan aka, teng bu. Ha, bu. Ha, 2 ta ekan. 2 ta ekan. 2 ta ekan. Mashina tutayini bitta ko'rib olaylik-da. O'zingiz ham ushlab ko'ring bir. Mana qarang. Mana qarang, tutaydi orasini ham. Xo'sh. O'q ketgan. Tutaydi ham o'zim ko'rib olaydi. Qarang, oralari ham o'ta keng ekan-da. Aka, bo'ldi, bularni ham bitta yetalaymiz-a, mashinani. Xudo xolasa. Mol qilaman deganga ozgina sabr qilarganda, ha, ertaroqingiz mashina ekan-a? Mashina. Ertaroq mashina ekan. Qolganlari ham yaxshi. 5-6 kunda sigir qilaman deganga. Ashida. Xudo xolasa, sirasi ko'kotlarga chiqsa aka. Buni bitta oq yelin, oq tutaylardan aka. Otga o'xshab yugurar ekan-da, qariz yo'q. Ko'tigacha solardi bu, qarang. Chandillik. Bu xuraligini qarang. Kallasini tiqib oladi, to'g'ilga bir pasta. Bu qarang. Xudo xolasa 2 kuray birinchisiga. Birinchisiga kuni qolganlarida. Chap o'yin tanlamaydi, farqi yo'q. Qo'yib yubordim men. Qo'yib yubordiz. Mana. Ana. Ha, mana novos olgan to'xtaydi hammasi. Hammasi deng, novos sherigi deng. Sherigi, ha. Xudo xolasa. Yo'q, zo'r mollar. Xudo xolasa havas qiladigan. Hammamiz uyimizda shunaqalari bo'lsin. Kamida. Kamida shunaqalari bo'lsin. Hech kim norizo bo'lib ketmaydigan shu mashhur hozir 31-31 fermada turibmiz. Muqarrin, bir-biridan yuzda hozir baylab olsin. Lipillokan bu narxida qolyapti. Xudo xolasa. Lekin mollar haqiqatdan chiroyli. Lipillokan shuni ko'rsatdi. 2 kurak. Oyna aytdi kuni qo'ygan. Birinchisiga. Birinchisiga. Qancha aytasiz? Narxi. Men arzon aytaman da buni. Aytingchi. Bayram bugun. Yaqinlik uchun endi 13 million so'm. Ah. Oy. Nima to'xtab qoldingiz? O'nlardan naq qo'yardingiz. Kuni yaqin ekan deb turib. Kuni yaqin-da. Bitta gapiraymi? Gapiring, gapiring. Men gapingizni olaman. Qanday? Yaxshi gapirsiz, yo'q, ja, men tomondan bo'ling ozgina. Ha, u taraf bo'laveray. Bugun bayrami? Bo'ldi, bayram ham. Aka, 12-ga nima deysiz? Yo'q, bir donaga 1 million. Men ham gapirdim. Ha, yo'q, siz gapirmaysiz, sizga dehqonchiligi to'xta endi. Bayram dedingizmi? Bayram, bayram, mana mashincha bayram. Ha, bunga ham bayram bo'lsin. Bunga ham bayram. Bayram, bayram, 1 million. Yo'q, 500 000. 1 million, 1 million.
1 millionda turib oling. Yo'q. 1 millionga turing. Bo'ldi. Bayramni o'zingiz bayram dedingiz. Meni bayram esimda ham yo'q edi, de. Bayram unakiga bor baraka. Xafa emasmisiz, ishqil 1 million tushdi. Hech kimdan 1 million tushirmas edi. Bo'ldi mana bayram. Lekin naqdlarni zo'r aytdi, kuni qolgan. Qarab turinglar, kuni qolgan. Bayram bayram deb bo'lsin. Xullas qalam 13 tarqatdi. Kun nimaga qimmat aytdi desam, kuni yaqin dedi. Ha, bo'pti, kuni yaqin bo'lsa, bizniki obunachilarda ham puli naq. Aka 12 ga baraka. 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 Telefon nomerlarimiz qarab turinglar. 88 lik. 338 31 31 ga aloqaga chiqarasiz. Telegram, WhatsApplar bor. Manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani Kannachi mahallasidan Gayida hamma biladi. Shahrixondagi yashin shu yerda. Hech qancha emas, yaqin. Xudo xolasa. Endi video roliklarimizni mana shu yerda tugatamiz. Yoqqan bo'lsa like bosasiz. Biz qo'limizdan kelganicha obzor qildik. Bizni kuzatganinglar uchun, qimmatli vaqtinglarni ajratganinglar uchun joningizlar sog' bo'lsin. Musofirdagilar ham har doim hurmatda. Lubbullo aka, agar musofirda telefon qilinsa aka, liboymolizni bermayotgan, savdo qilayotgan bo'lsa, qanchaga ham qaytinglar bo'lsa, u o'zimiz vodiydan bo'lsa, vohadan Toshkentdan bo'lsa, lekin qaytli bo'lsa, anaqadan bo'lsa, chet eldan. Kimdir telefon qilsa, musofirdaylar bo'lsa, arzon qilib, ikkita olsa, undan ham arzon qiladi. Va'da va'da ketdi. Bugun bayram bayram deb bo'lsin. Qani ketdik birgalashib 50 yuzda kayfiyatimiz yuz qilamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha joningizlar sog' bo'lsin. Har doim hurmatda sizlar, o'zingizlarga ehtiyot qilinglar, o'zingizlarga asringlar. Sizlar biz uchun juda ham keraksizlar.